Qizlar. Bashar men ham aytsam mayli. Ha, bo'ladi. Hozir esimga tushib qoldi-da. Mana aytdim-ku, oshqozonim og'rib qoladi bir. U har doim bo'lmaydi, birdaniga qanaqadir vaziyatlar bo'lganda-da, lekin o'zimdan biri turmush o'rtog'imda ham shunaqa bo'ladi. Nimadandir asabiylashsalar, yegan ovqatlarni reski tualetga borishlariga to'g'ri keladi-da, keyin yomon qattiq burab qoladi-da. Qattiq mandan ter chiqib ketadi deydilar-da. Bu rosa ko'p bo'ladi. Juda surunkali-da. Endi ahamiyat bersam, masalan, qizimda ham shunaqa holat bo'lar ekan. O'zimda ham bor ekan. Qisman, manda bir bo'ladi, bularda rosa ko'p bo'ladi. Xo'p, o'sha sizga surunkali bo'lib kelayotgan narsa ekan. O'sha og'riqni tasavvur qildingiz. Endi o'sha og'riq agar sizga gapira olganda, sizga nima degan bo'lardi? Eski narsalarni ko'tarib yurma, как будто achigan ovqat bu xolodilnikdan chiqarib yubor degandek-da. Mana masalan, bitta xayolimga shunaqa kelyapti-da, ovqatni qo'yib qo'yganman-da, bu uval bo'ladi deb turganda, lekin uni hech kim yemayapti-da. Ani tashlashga tasholmayman, yeyilmaydi. O'shanaqa narsani chiqar deganman. Yaxshi. Qarang, endi hozir mana shu oshqozoningizdagi og'riq sizni nimadan himoya qilyapti? Nimadan himoya qilyapti? Ovqatdan himoya qilyaptimi? Ovqat yeyishingizdan himoya qilyaptimi? Yo'q. Nimadan himoya qilyapti? Nima haqida ogohlantiryapti? Nimani mumkin emas deyapti? Nima haqida ogohlantiryapti? Qanaqa, mana qarang. Yaqinda bo'lgani mana bunaqa bo'ldi-da. Yomon qattiq asabiylashdim-da. Mana bunaqa qilar ekanman. O'zimga katta yuk olvoraman-da. Lekin buni javobi bor-da, lekin men uni javobi yo'q deb anaqa qattiq oldim-da. 3-4 kun qattiq shunaqa mana qo'lingiz musht qilib tugasiz-ku, mana shunaqa siqib qoldi-da. Ovqat yeyotganda asabiylashasizmi? Ovqat yeyotganda asabiylashganingizdami? Yo'q, ovqat yeganda emas. Qanaqa desam bo'ladi? Har doim bo'lmaydi, birda bir bo'lib qoladi-da. Yaxshi, oshqozoningizdagi og'riq qayting. Stressda. Oshqozoningizga ayting, menga nima demoqchisan deb. Og'riq qayting. Bo'shat deyapti-da. Hop, nimani bo'shatishingiz kerak? Как будто oshqozonda og'ir narsa turganini. Xo'p. Eski cho'kib qolgan narsa deydi. Xo'p, o'sha eski cho'kib qolgan narsa nima deb savol bering. Nima cho'kib qolgan oshqozoningizda? Xuddiki buvim hayolimga kelyapti-da. Malades. Buvingiz haqida qanday o'ylaysiz? Buvingizni yeb ichishlari, o'sha oziqlanishlari haqida nima deb o'ylaysiz? Qanday yeb ichgan, qanaqa yashagan? Qizg'anch deb o'ylayman. Yaxshi. Sizlarni yeb ichganlaringizda nima qilganmi? Gapirganmi? Ha, gapirardilar aytgancha. Anaqa, nimadadirlar. Agar men, короче, amakim bo'lmaganda, salla o'lardilaring, salla hech kim yordam bermasdi deb boshimizga urib turardilar-da. Anaqa tipa sen yeyotgan narsalaring agar bizni bermaganimizda o'larding. Mana shunaqa deb aytardilar. Yaxshi. Demak, oshqozoningiz sizga aytayaptiki, amaking bergan ovqatni chiqarib tashla deb aytgan senga-da. O'sha yegan narsangni foyda berilmasin senga degan narsani. Buvingiz bolaligida och qolganmi? Bilmadim, lekin ular o'gay onani qo'llarida o'sgan ekanlar-da, aytishlari bo'yicha. O'sha oziqlana olmaganda, o'zini onasi, ya'ni ozuqa o'gay onani qo'lidan olganda, qarang, buvingiz ham o'sha erkin onasidan oziqlana olmagan. O'gay ona xuddi mana sizlarga o'zini o'gay onaligini ko'rsatganda, ya'ni nima deydi? O'sha yeganingiz haqida, uni o'zinda shu og'riq bo'lgan. Yegani haqidagi gap, so'zda boshqa anaqadan olgan. Tushunyapsan? Endi buvingiz aytayaptiki sizga, uni o'gay onasini qabul qilish kerakligi, o'gay onasi bor bo'lgan, lekin uni o'zini onasi bor. O'zini onasidan oziqlanishi kerak bo'lgan. Energiya bor. Oshqozoningiz sizga shu narsa haqida ogohlantiryapti-da.
o'sha nimadandir himoya qilayotgan bo'ladida, har doim ovqatdan himoya qilayotgan bo'ladi. Ya'ni o'sha o'gay onani qo'lidan yegan ovqat zahar emas aslida. Ha. Tushunayapsan? O'sha. Endi sizlar buviga sadoqatli bo'lib, sizlar ham yemasdan chiqarib yuborishingiz shart emas. Siz yeysiz, vitaminini tanangizga qabul qilasiz va uni keyin organizmingiz o'zi chiqaradi. Siz uni majburlab chiqaryapsizda, qizingiz ham, eringiz ham, siz hamda yaxshi narsa yeganda majburlab chiqarib tashlayapsiz. Ha. Majburlab. Shunaqa yaratib olaveramizda o'zimizga. O'sha buvingiz yeyolmaganligi uchun. Endi oshqozoningizga ayting, oshqozoningizga o'sha sizni surunkali og'riqda bu yeganingizga nisbatan gapirilganlik uchun xafalik. Bu buvingizniki ekanligini ayting. Buvi siz yeganingizda gapirilgan sizga va siz xafa bo'lgansiz. Buvi siz yeganingizda gapirilgan, siz xafa bo'lgansiz. Siz o'gay onangizdan xafa bo'lgansiz. Siz o'gay onangizdan xafa bo'lgansiz. Endi biz o'sha tizimda o'gay onangizga joy bering. Buvingizni o'gay onasiga-da. O'zini onasiga va o'zini o'gay onasiga birday joy berilishi kerak. Endi siz bemalol oziqlanishingiz mumkin. Buvingizni o'zini onasi bilan o'gay onasini yonma-yon qo'yganingizda u erkin oziqlanadi va siz ham bemalol oziqlanishingiz mumkin. Rahmat, rostdan ham men voshcha o'ylamagandim-da. Men uni har doim xafa bo'lib eslardim. Meni buvim har doim minnat qilgan, bilardim, lekin ularga qiyin bo'lganini, lekin bunaqa deb o'ylamas ekanman lekin. O'sha ularga qiyin bo'lgan degan narsangiz uchun siz ham ovqatni chiqarib yuboravergansiz. Yegan narsangizni hazm qilmagansiz, o'zingizga yuqishiga ruxsat bermagansiz yegan narsangizni. Buviga sadoqatlilik asosida. Azizlarim, mana shu tana shunaqa emotsionalki, o'zini o'sha aloqalar nimalar bilan aloqada ekanligini ko'rsatib beradi. Tanani qaysi a'zosida blok bo'lsa ham, misol uchun oshqozoningizda blok bormi, yemayapsizmi, chiqarib tashlayapsizmi, demak o'sha kimgadir yemaganlar uchun sadoqatlisiz. O'sha kasallikni yemaganlar uchun sadoqatlilikda ushladingiz.